osmonlari yaqin ekan toshkanini, ko'chalari shovqin suron toshkanini, hech charchamas odamlarini shoshkanini sizni eslab qisqa maktub yozmabmana. Onajonim, sog'inganim aytmabmana. Yuzingizdan yog'iladi nuru iymon, duo qilib charchamaysiz meni hamon. Beparvo man sog'inasiz meni yomon. Sizni eslab qisqa maktub yozmabmana. Onajonim, sog'inganim aytmabmana. Qadoq qo'lni sog'indiku sho'r peshonam. Nurga tashni kutar sizni keng koshonam. Bor davlatim, baxtim, taxtim sizku onam. Sizni eslab qisqa maktub yozmabmana. Ona, onajonim, sog'inganim aytmabmana. Qishlog'imga gulbahorlar yana qaytdi. Qaldirg'och ham o'z inini qumsab qaytdi. Ilyosni ko'rdik deya ko'plar aytdi. Sizni eslab qisqa maktub yozmabmana. Onajonim, sog'inganim aytmabmana. Qog'oz qalam meni kutib turar hamon. Ular chetda beparvoman o'tar zamon. Xat kelar deb kutasiz u kelish gumon. Sizni eslab qisqa maktub yozmabmana. Onajonim, sog'inganim aytmabmana.